আসসালামাইকুম, তোমাদের কেমন আছো? বারো কেমন রাইস করলো করুন আগের দিন তার একটা খেতে বসতে মাই গে দোকান এরম ফলনে বসন্ত মাস তোমার মানে দোকান এরম ফলনে আজকে তাহলে আসা আসতে মানে খারাপ লাগে এত তো অন্তত তাহলে অল হবে মানে কি তুমি কি নিয়ে যে চাকরি সিট সাথে আসছে ব্রেঞ্চ বোর্ড তার মা প্রথম লাগে না নেওয়া স্যার মানে বসনা কাছে বসবার না বসন্ত মাস লগন থেকে আমার চাকর আছে এমনি যার কোনো স্টামিক সোসি বাইস বালা আছে স্কুল আওয়াজ মানে মানে করে দিতে পজিটিভ পজিটিভ হবে তাহলে কি তোমরা আওয়াজ আছে এখন যদি আমরা বলি আসলে নজির মূলত গ্রুপ কর্ম আপনার ইংলিশ ল্যাঙ্গুয়েজ কর্ম আপনার ইংলিশ তারপর অনেক তার মস বলা ওর তো দেখে কি বলছে মম বার্তা পেতো সেটা তোমার ইউনার্স দেখেছি তামিল পাশাপাশি প্রকৃতি আছে টেকনোলজি নতুন টেকনোলজি থাকা তার মতো জরুরি ফুলিশ পাশাপাশি তো তার মতো টেকনোলজি লাগে টেকনোলজি tarmoqlarda innovatsiyalarni joriy qilinayotgan jarayonlarda sizlar vazifalaring vazifasi nimadan iborat? Sahada ilmiy tadqiqot natijalari joriy qilinish jarayonida vazifalar. loyihalarni loyiha bo'ladigan bo'lsa o'sha joyda qotib o'shani tez orada tatbiq qilish ishlab chiqarishga joriy qilish shu asosiy to'siqlar bo'ladigan bo'lsa Dey mesela misal olacak. ana usul bitta loyihangiz bor yo bu transfer bo'lishi mumkin yoki ilmiy tadqiqot ishlanma bo'lishi mumkin o'shani tarmoqqa joriy qilish kerak albatta tarmoq texnologik jarayonidan biroz to'xtatib buni joriy qilish qiyin masalan o'shani har xil variantlarni ko'rib chiqqan holatda optimal variantini ko'ramiz qanaqa qilib o'shani joriy qilish ko'riladi variant ko'rib chiqiladi shuni ilmiy tadqiqot oliy ta'lim muassasalarida o'zi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa tarmoqlar har doim ham to'g'ri qabul qilavermaydi buni manfaat qilib davlat tomonidan agentlik tomonidan buni поддержка qilayotganini ko'rganligini tarmoq ham o'ziga joriy qilish interesi bo'ladi monitoring jarayonlarini işte, tarmoqlarda innovatsion faoliyatni o'rganish, tahlil qilish, monitoring qilishni afzalligi nimada iborat? Nima sababdan monitoring qilinadi innovatsion faoliyat? innovatsion faoliyati hamma tarmoq ham innovatsiyaga ko'p mablag' ajratib innovatsiya faoliyatini yuritib bormaydi asosiy o'sha monitoring maqsadi innovatsion faoliyatini rivojlantirish tarmoqlarda rivojlantirish asosi bu o'sha kamchiliklarni aniqlab kamchiliklarni aniqlab turib yangi texnologiyalarni kirgizib rivojlantirishni o'z ishlab chiqarishini
ko'paytirish sifatlarini yaxshilash asosiy maqsadlardan bittasi shu foydaga kirish masalasi. To'g'ri, foydasi o'ziga qoladi, lekin bizga qoladigani respublikada yangi mahsulot, sifatli mahsulot, konkurentospособli xizmatlar ko'rsatish imkoniyati yaratiladi. Tarmoqlarda innovatsion loyihalarni loyihalarni shakllantirishda asosan qaysi jihatlar buni hozirgi dolzarbligidan kelib chiqadi. Bir xil tarmoqda o'zini ehtiyojlarini bergan holatda hammasi ham осведомленный emas. Innovatsiyada shu yo'nalishda ilmiy ishlar qilinganmi yo'qmi, bir natijada olinganmi yo'qmi, hammasi ham xabardor emas. Chunki bizda mingdan ortiq loyihalar moliyalashtirilgan, tajriba startup ajratlashtirish loyihalari ko'p bo'lsa, o'shani analiz qilib turgan holatda nima aktualnostligini ko'ramiz. Bu tarmoqdan kelganda natija hozir bizda ba'zida yo'q bo'lsa, keyin uni уже yechimga keyin bizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz nima qilamiz? Uni olimlarni jalb qilish kerak. Olimlarni ham salohiyati yetib bo'lsa, chet el texnologiyalarini o'rgangan holda jalb qilishga harakat qilamiz. Masalasini yechish. Sultiki bor savolingiz? Nomzodga boshqa savollar bor? Hurmatli nomzod, berilgan savollarda e'tiroz ikkita Erkinov Baxtiyor bilan Xudoyberdiyev Ismoil yetarli ball yig'olmagan, ular ishtirok etishmaydi. Ernazarov 1840 ball bilan test ballardan o'tgan. Keyingi boshqarma ilm va innovatsiyalarga investitsiya va xorijiy grantlar jalb qilish boshqarma bosh mutaxassisi lavozimiga keldi. Nomzodimiz taklif qilaman. Qudrat Farqot. Ruxsat bersin. Investitsiya bilan xorijiy grantlarni farq nima deykan? Investitsiya bilan xorijiy grantlar o'z nomidan shu xorijiy tashkilot yoki xalqaro tashkilot tomonidan beg'araz, ya'ni beg'araz topshiriladi, ya'ni hech qanaqa foiz yoki bir qanaqadir pul manfaat olmasdan. Investitsiyada asosan shu tadbirkorlar tomonidan uzoq muddatda tikiladigan mablag'lar. Ular foiz o'sha tikkan pulidan daromad olish niyatida investitsiya. Asosiy vazifalaringiz nima deydi? Asosiy vazifalarda hozircha asosiy vazifa grantlar bilan ishlaymiz. Shu xalqaro tashkilotlar bilan grant jalb qilish bo'yicha. Ya'ni ilm fanga. Bosh mutaxassis lavozimida vazifalar bilan tanishdik. Aha, tanishdik. Mekan qisqa shu bosh mutaxassis ham shu grant jalb qilish ilm fanga investitsiya ilm fanga
xalqaro xorijiy tashkilotlar bilan uchrashuv qilish orqali grantlar jalb qilish va ilm fanga investitsiya jalb qilish bilan asosan ishlardi. Jalb qildingiz sizlar, donor topdingiz. Shunda siz o'zingizni boshqarmaysiz, bu oxirigacha faoliyat olib boradimi yoki qandaydir bir mexanizm bor? O'zimiz oxirigacha koordinatsiya qilib faoliyatni olib boramiz. Boshqa boshqarmalarga beramiz. Yo, endi boshqa boshqarmaga tegishli bo'lsa, hamkorlikda qilamiz. Endi masalan Chirchiqdagi hozir Chirchiqda gaz traktorlar gaz bo'lmoqda hamizbu tarmoq boshqarmasi bilan hamkorlik beradi. O'ylaymiz. Ana qaytis bir yo'nalish kerak bo'lsa, albatta hamkorlik. Menda savol bor. Investitsiya deganimizda faqat xorijiy mablag'lar nazarda tutilmaydi. Ichki investitsiyalar ham bo'lishi mumkin. Shuni korxonalar fanga mablag' tikishsa shuni investitsiya deb tushunsak bo'ladi. Korxonalar? Ha, O'zbekiston tashkilot korxonalar mahalliy investitsiya. Shu boya aytganingizdek xorijiy investitsiya, mahalliy investitsiya, investitsiya turi bo'yicha ish xorijiy shu biz nomidan chet eldan kelgan bir mablag' va boshqa uskunalar bo'lsa siz aytganingiz mahalliy investitsiya. Mahalliy investitsiyalar bilan ham ishlash sizlarga yo'l qo'yilganmi yo faqat xorijiy? Yo'q. Asosan endi ilm fanga xorijiy grant va investitsiya mablag'i asosan xorijiy, lekin mahalliy investitsiya bilan ishlashim kerak. Ilm fan yo'nalishida bo'lgan taqdirda mahalliy investitsiya bilan ishlash. Grant va investitsiya loyihalarini shakllantirishda investor yoki donorlarni jalb qilishgacha bo'lgan jarayonlar asosan hozir biz qanaqa o'sha boshqarma agentlik tizim tashkilotlari bilan hamkorlikda loyiha birinchi o'rinda loyiha portfelini shakllantirgandan keyin yillik bitta grant bitta loyihaga grant jalb qilmoqchimiz. USAID bor, donor tashkilot, USAID bor, jamiyat tashkiloti, katta tashkilotlarni veb saytlarga kirib faoliyatini o'rganamiz. Faoliyatini o'rgangandan keyin o'sha loyiha portfelimizdagi misol uchun biz hozir bizda 30-40 ortiq loyiha portfelimiz bor. Grant yo'nalishi, investitsiyada bor. O'sha 30-40 loyiha portfelida endi o'sha koyka tashkilotiga yaqinroq bo'lgan sohani olib ular bilan uchrashuv belgilab, o'sha uchrashuvda o'sha loyihamizni taqdim qilib, ularga qaysi biri ma'qul bo'lgan taqdirda o'sha loyihani ranjishni ishlashga uchrashuvda. Bu bilan siz tanlovlarda e'lon qilingan loyihalarda emas, hammasini точный, ручной shaklda chaqirib, prezentatsiya shaklida beramiz. Yo'q, tanlovlarda u alohida. Tanlovlarda ham donorlar tomonidan e'lon qilingan kollar alohida. Unda ishtirok etamiz. Misol uchun o'zim Telegram kanallari a'zolari bor. Ularda qanaqa koll bo'lsa, o'sha koll bilan qiziqib ko'rib, bizni yo'nalishimizga yaqinroq bo'lsa, o'sha kollarga topshiramiz. Misol uchun Toykada World Friends Korea dastur doirasida ikkita maslahatchi jalb qilingan. Bu mana shu koll tanlovlar orqali jalb qilingan. Shundaki savol bor. Agentlik faoliyatiga oid bitta qonun bor. Agentlik faoliyatiga oid qonun. Yillik ilm fan va innovatsiya sohasi tegishli. Ilm fan ikkalasi bir yuz nomini aytsangiz. Ilm fan ilm fan innovatsiyalar rivojlantirish bo'yicha bitta innovatsiyalar faoliyati innovatsiya faoliyatini rivojlantirish bo'ldi.
Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tiboringizga rahmat. Rahmat. Sulton Sulaymon Ulug'bek o'g'li test sinovlariga hurmatli nomzodlarimiz ishlar platforma orqali baholab berishingizga rahmat.